Sen o'tir. O'tir, tez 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 faqat. O'tir. Bugun To'xtang, uyingizda hech kim yo'qmish. Yo'q. Unisidan xavotir. O'tir. Bugun bilasanmi nima qilamiz? Bugun sen bilan romantika qilamiz. Bugun men senga sevgimni isbot qilaman. Tushundingmi? Sen yo'q, yo'q, qarama, hech kim yo'q u yoqda. Hech kim kelmaydi. Adam ketgan. Yo'q, yo'q, hech kim kelmaydi. Bugun romantika, haqiqiy sevgini men senga ko'rsatib beraman. Tushunyapsanmi? Sen qanchalik chiroyli. Kimdir keldi. Kimdir keldi. Yo'q, yo'q, qo'shnilar, o'tir, o'tir, qo'shnilar. Ada, siz? Ha, men? Men hayron bo'lsin. O'rtoqlaringiz bilan to'q. O'rtoqlar bilan dacha boshqa kunga qoldirildi. Ada, to'xtang. Qoch. Ada, Assalomu alaykum. Ada, ada. Bu nimasi? Ada, siz noto'g'ri tushunmang. Bu nimasi dedim? Bu qiz kursdoshim. Sali uyga qiz olib keladigan bo'ldingmi? Yo'q, yo'q, ada. Bu kursdoshim. Ingliz tilidan dars qilyapmiz. Qanaqa ingliz tili? Uning rahmatli o'tgandan keyin men yemasdan, ichmasdan katta qildim ko'z qorachig'im desan. Uyalmaysanmi, nonkon? Yo'q, yo'q, yo'q. Iflos. Siz meni kimdan kutsam ham sandan kutmadim o'g'lim bu narsani. Ada, noto'g'ri tushundingiz. Sandagi o'g'lim yo'q. Yo'qol oyoqqa iflos. Chiq ko'chaga. Chiq yo'qol. Ada. Ada, ada unaqa qilmang. Ada, iltimos. Nima qilib qo'ydim? Adamni xafa qilib qo'ydimmikin? Men ham bora qolay. Qayerga borasiz? Jasur. Jasur esdan chiqaring. Siz bilan ichkarida dars qilamiz. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya, yasha va cha cha.